Assalomu alaykum. Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti huzurida nanotexnologiyalarni rivojlantirish markazi tashkil etildi. Xo'sh, mazkur markazning tashkil etilishi nanotexnologiyalarni rivojlantirish borasida olib borilayotgan ishlarni yoki bo'lmasam bu borada olib borilayotgan ilmiy tadqiqot va ilmiy ishlab chiqarish jarayonlarini har tomonlama rivojlantirishga qanday qo'shimcha imkoniyatlarni taqdim etadi. Ana shu haqidagi savollarga javob olish uchun biz bugun studiyamizga ushbu O'zbekiston Milliy universiteti huzuridagi nanotexnologiyalarni rivojlantirish markazi direktori, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi akademigi Komiljon aka Mukimovni taklif etganmiz. Komiljon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Komiljon aka, 21 asrning texnikasi, texnologiyasi deb nomlanayotgan ushbu nanotexnologiya o'zi nima u va u dunyo miqyosida rivojlanish tendensiyasi qanday tartibda davom etmoqda bugungi kunda? Haqiqatan ham butun dunyoda nanotexnologiyalarni 21 asr texnologiyalari deb yuritiladi. Bundan boshqa juda ko'p texnologiyalar bor. Biotexnologiya, informatsion texnologiya, hozir kognitiv texnologiyalar keldi. Endi undan tashqari ijtimoiy gumanitar fanlarni texnologiyalari chiqib kelyapti 21 asrda. Shularni hammasini birlashtirgan texnologiyalar ma'lum bir platformaga bu nanotexnologiya bo'lyapti. Birinchi nanotexnologiya va butun dunyoda NBICS texnologiyalar deyiladi. Bularni konvergensiyasi deb yuritiladi, ularni birlashtirmasi. Chunki bu texnologiyalar bir-birining ichiga aralashib ketdi. Albatta bir-biriga yordam qiladi. Bir texnologiyani bilmasa turib ikkinchi texnologiyaga o'tib bo'lmaydi. Bu yerda asos nanotexnologiyalar. Endi savol tug'iladiki, o'z nanotexnologiyani o'zi nima? O'zi nima? Nano degan so'z mitti, pakana degan so'z o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, juda hamda kichik obyekt degan so'z. Masalan, biz atomlarni yaxshi bilamiz, yadroni ko'p o'rganganmiz, makro obyektlarni yaxshi o'rganganmiz, o'rtada mana shu nano sohasi qolib ketgan. Mana shu nano sohasi bu agar metrni oladigan bo'lsak, metrni milliardga bo'ladigan bo'lsak, shuni bir ulushi milliarddan bir ulushi nano metr deb yuriladi. Metrni milliarddan bir ulushi. Juda hamda kichik narsa, lekin mana shu sohani yaxshi o'rganilmagan soha. Hozir 21 asrdan boshlab, to'g'riroq 20 asrning ikkinchi yarmidan boshlab nanotexnologiyaga juda hamda qiziqish ko'p bo'ldi, ko'pdan ko'p ishlar bu yo'nalishda bajarildi. Endi nanoni tushundik, texnologiya o'zi nima? Uni ko'pchilik bilish kerak, biz agar oladigan bo'lsa ilk xomashyoni, uni qayta ishlab, uni xususiyatlarini o'zgartirib, bizga zarur bo'lgan xususiyatlarni olsak, ularning strukturasini o'zimizga zarur bo'lgan strukturaga keltirsa, bu haqiqiy texnologiya hisoblanadi. Har qaysi odamda bo'layotgan protsesslar nanotexnologiya. Masalan, bitta masal ko'rsatay, aytaylik, oqsil moddasi qanday sintez qilinadi? Organizm o'zi sintez qilyapti bu narsani. Aminokislotalardan, uni biologlar yaxshi biladi, 20 ta aminokislota bor. Shu aminokislotalarni har xil joyga qo'yib, ketma-ketligini o'zgartirib, har qaysi 20 tadan qaysi birini qo'yib, oqsil yasaydiki, uni funksiyasi zarur bo'lgan funksiya, masalan, ko'zni ko'radigan oqsilni sintez qiladi. Eshitish uchun funksiya. Aminokislotalarni boshqacha bir ketma-ketligida qo'yib, sintez qilib, oqsilni yasaydi. Bu DNKda yozilgan informatsiya, axborot bo'yicha informatsion RNK degan molekulalar bor. Ular DNK molekulasidan informatsiyani olib, ribosomaga yetkazib beradi. Organizmga o'sha oqsillarni inson tabiiy jarayonda oqsillarni oladi, to'g'rimi? Oqsillarni sintez qiladi organizm o'zi. Sintez qiladi, ha. Istagan sintezni amalga oshiradi. Ana endi nanotexnologiya esa bu jarayonlarni albatta nanotexnologiya. DNKni o'zini faoliyatini o'zgartirishi mumkin. Unga vazifada noto'g'ri yozib qo'yilgan bo'lishi mumkin. Unga vazifalar berishimiz mumkin. DNKda masalan noto'g'ri yozilgan bo'lsa, sintez qilish ham noto'g'ri bo'ladi-da. Domla, biz mana jahon miqyosida ushbu nanotexnologiyalarni rivojlantirish tendensiyasi haqida ham so'radik. Qaysi sohalarda ko'proq nanotexnologiyalarni yutuqlardan foydalanish bugungi kunda avj olgan? Birinchi navbatda albatta aerokosmik sohada rivojlangan samolyotlarni hozir juda yengil
materialdan qilish, nano materiallardan o'tilyapti. Undan keyin vodorod energetikasi hozir rivojlanyapti. Bu yerda ham nanotexnologiya juda muhim. Keyin biodatchiklar deymiz. Bio qabul qiluvchilar. Ularda ham hozir nano yo'nalishida qilinayotgan ishlar juda ko'p. Endi hozir NASA kosmik lift yaratishni o'rganyapti. Nano trubka degan nano material bor. Uni nano nay desak ham bo'ladi o'zbek tilida. Shulardan ipga o'xshatib yigirib tros qilib lift yaratishmoqchi. Shu yo'nalishda ish ketyapti juda katta, lekin albatta u yerga ko'p vaqt kerak. Agrar sohada juda ko'p qo'llanilyapti. Mana asfaltlarni Rossiyada nano materialdan qilinyapti. Eng ko'pda nano meditsina rivojlanyapti. Nano meditsina. Nano meditsinada dorilarni kerakli joyga manzilga yetkazilyapti. Qishloq xo'jaligida nanotexnologiyadan qanday usulda foydalanadi? Bu ularni genetik xususiyatlarini o'zgartirishda foydalaniladimi? Bu yo'llari ham bor. Ikkinchi tomondan maxsus uni o'stiradigan nano zarrachalar qo'shilyapti. Nano zarrachalarni unumdorligini tezlashtiradi. Unumdorligini oshiradi, ham tez hosil beradigan navlar yaratilyapti. Shu haqiqatdan ham nano zarrachalar orqali qilinyapti. Nanotexnologiyalar va O'zbekiston deb aytadigan bo'lsak-chi, O'zbekistonda bugun nanotexnologiya bor deb ayta olamizmi? Kirib kelganmi? Afsuski, endi shakllanib kelyapti desak bo'ladi. Chunki mana bu qaror juda ham zarur qaror bo'ldi, o'ta muhim qaror bo'ldi, chunki yangi narsa bu. Nanotexnologiyalarga shug'ullanish uchun juda qimmatbaho asbob-uskunalar kerak. Laboratoriya uskunalari ishlab chiqildi. Bu qarorda ko'rsatilgan. Bu markaz mana shunday qimmatbaho asbob-uskunalar bilan ta'minlanadi. Busiz hech qanaqa ish qilib bo'lmaydi, chunki odam bu narsani qo'lingiz bilan bu ishni qilib bo'lmaydi. Elektron mikroskoplarni olishimiz kerak, biz ko'rib turishimiz kerak, bu qanday fizik protseslar qanday kechyapti. Bu yerda nano materialda butunlay yangi sifat paydo bo'ladi. Uni ma'lum bir kichik razmerga maydalashib olib ketib, yuqoridan past texnologiyalar deymiz, bizga ko'rinib turgan materialni maydalab nano o'lchamgacha olib boramiz, uni xususiyati butunlay o'zgarib ketadi. Fizikaviy xususiyatlari, kimyoviy xususiyatlari, mexanik xususiyatlari shunday o'zgaradiki, shunday mustahkam narsani olish kerak, po'latdan 20-30 barobar mustahkam, o'nlab barobar yengil biz nano materiallarni olishimiz mumkin. Ularni hammasini birlashtirib nano sistemani hosil qilishimiz mumkin. Nano ko'zga ko'rinadigan ma'lum bir asbob uskunalarni ham yasashimiz mumkin bo'ladi. Hozirda O'zbekistonda nanotexnologiyalarni qaysidir sohada bir qo'llash yo'nalishi bo'yicha ilmiy tadqiqot olib borayotgan olimlarimiz bormi? Polimerlar fizikasi va kimyosi. Polimerlar kimyosi va fizikasi institutida bu ishda ishlab ketyapti. Ion plazma va lazer texnologiyalari institutida ham hozir laboratoriya yaqindagina Vazirlar Mahkamasining qarori chiqdi, laboratoriya tashkil qilindi. U yerda ham bu ishlar ketyapti. Endi bizni Milliy universitetda fizika fakultetida, kimyo fakultetida bu ishlar bo'lyapti. Yana aytyapmanki, bu boshlang'ich etapda. Nanotexnologiyalar markazida asosan siz aytyapsizki, o'ta qimmatbaho bo'lgan zamonaviy laboratoriya uskunalari olib kelib ta'minlanadi deb aytyapsiz. Bu uskunalardan, bu laboratoriya imkoniyatlaridan asosan O'zbekiston Milliy universiteti fizika fakulteti mutaxassislari yoki kimyo fakulteti mutaxassislari negina o'zi foydalanadi degani emas, to'g'rimi? Yo'q, bu shu uchun ham aytilganki, jamoa bo'lib foydalanish bo'limi bor. Asbob uskunalardan jamoa bo'lib, butun respublikadan kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, biz ularga foydalanish imkonini beramiz. Kelib o'zini tadqiqotlarini o'tkazishi mumkin. Albatta, bizni talabalarimiz juda katta imkoniyat bo'lyapti. O'z ko'zi bilan nanotexnologiya qanday bo'layotganligini ko'radi. Bu texnologiya endi xuddi boshqa texnologiyalarga o'xshagan, bu yerda xomashyo atomlar. Molekulalar. Bu molekulalarni, atomlarni olib, shunday joylashtirishimiz kerakki, ma'lum bir xususiyatga ega bo'lgan
obyektni hosil qilishimiz kerak. Komiljon aka, biz endi ko'proq keyingi paytda aytyapmiz, avvalgi paytlarda ilm fanni ishlab chiqarish bilan ajralib qolganligi bizda katta muammo edi. Ilm fan bilan ta'limni ajralib qolganligi juda katta muammo edi. Fanlar akademiyasi institutlari alohida ishlardi, ta'lim tizimi alohida ishlardi. Mana shu markazning O'zbekiston Milliy universiteti qoshida tashkil etilganligini o'zi ilm fan yutuqlari bilan ta'lim tizimini integratsiyasini ta'minlab beradi. Buni tushunsa bo'ladi, to'g'rimi? O'z-o'zidan amalga oshadigan narsa. Chunki biz hammamiz ham o'qitamiz talabalarni, ham ilmiy ish bilan laboratoriyada ishlaymiz. Bu juda muhim integratsiya uchun, ta'limni fanga integratsiya qilish uchun juda o'ta muhim instrument bo'ldi bu narsa. Ham yoshlarni, talabalarni talabalik davridanoq olimlikka tayyorlab borasizlar, ishlatib, kashfiyotchilikka tayyorlab borasizlar. Endi men o'zim hozir nanofizika bo'yicha Milliy universitetda fizika fakultetida nanofizika bo'yicha ma'ruza o'taman. Men mana shu qarorni chiqqanini talabalarimizga aytganda qarsak chiqarishdi. Juda xursand, ularning ko'zlari yonib turibdiki, men aytdim, albatta sizlar uchun bu narsa bo'layapti. Sizlarning kelajakda sizlar mana shu joylarni egallashingiz kerak. Mana texnologiya sizlarning qo'llaringizda bo'lishi kerak. Chunki bu 21 asr texnologiyalarini endi biz yo'lini ko'rsatib ketamiz, lekin sizlar bu narsani davom ettirishlar deganda hammasi ko'zi yonib turganini ko'rdim bolalar. Men tasavvur qilyapman, Komiljon aka, shu paytgacha talabalarimiz yoki sizga o'xshagan mutaxassislar biror nanotexnologiyalarni imkoniyatlari haqida gapirib berganingizda faqat fantaziya qilib, tasavvur qilib, eshitib yoki siz tayyorlagan delik slaytlardan ko'rib, rasmlarini ko'rib, tasavvur qilib o'rganib kelgan talabalar albatta endi uni o'zlari bevosita laboratoriyada ishlab o'rganib, o'zlari shu jarayonlarda qatnashish imkoniyatiga ega bo'lganligi albatta mutaxassislarni, yosh fiziklarni, yosh kashfiyotchi olimlarimizni, bo'lajak olimlarimizni albatta mamnun etishini tasavvur qilyapman. Endi komiljonlarni biz butun dunyodagi nanotexnologiyalar rivojlangan markazlarga yuborishni mo'ljallayapmiz. O'sha yerda ular o'rganib, ma'lum bir darajani olib, ilmiy darajani qaytib kelib, bu yerda ishini davom ettirishlari mumkin. Biz ko'p mamlakatlar bilan bog'langanmiz hozir. Ayniqsa Rossiya, Janubiy Koreya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropadagi bir qancha mamlakatlar, Fransiyadagi mamlakatlar bilan biz bog'langanmiz. Biz ularga istagan vaqtda talabalarimizni chet tilini yaxshi biladigan, fanni yaxshi biladigan bolalarimizni yuboradigan bo'lsak, ular tayyorlab yuborishga rozi bo'lishdi. Rozi bo'lishdi, ha. Endi mana shu fantaziya deganingizda 59-yilda Richard Feynman degan Amerika olimi bor, fizik Nobel mukofoti laureati. Shu aytgan edi, butun tabiat atomlardan iborat. Tabiatda atomlardan molekulalar paydo bo'lgan. Molekulalardan jismlar paydo bo'lgan. Ma'lum bir, masalan aytaylik, uglerodni oladigan bo'lsak, men o'zim qo'shayapman. Uglerodda almas, ko'mir, ham grafin. Hammasi uglerod atomlari. Lekin ularning xususiyatlari butunlay boshqacha. Lekin biz mana shu atomlarni, ma'lum bir elementlarni, atomlarni olib, ularni bir-biri bilan joylashtirsak, ularni joyini o'zgartirsak, biz umuman tabiatdagi qilingan narsani qaytarsak, qaytarishimiz mumkin. Ikkinchidan, tabiatda yo'q narsalarni ham qilishimiz mumkin. Tabiat bu narsalarni million yillar davomida amalga oshirdi. Hozirgi kunda elektron mikroskop orqali bizga noqulay bo'lgan primus deymiz, tashqariga kirgan boshqa atomlarni olib chiqarib yuborish mumkin, uni o'rniga boshqa atom qo'yish mumkin jismda. Shu darajada hozir keldik nanotexnologiya. Tabiat in'om etgan tayyor narsani olib turib, unga biz moslashishdan ko'ra o'zimiz tabiatdagi o'xshab o'zimizga moslashtirib olishimiz mumkin jismlarni har qanday. Xuddi shuni o'z-o'zidan yig'ilish degan gap. O'z-o'zidan yig'ilishni hosil qiladi. Atomlardan biz qolayapmiz. Qo'limiz bilan qilishimiz juda qiyin. Chunki million yillar trillion atomlarni qo'yishimiz elektron mikroskopda ham qilib bo'lmaydi. Biz shunday sharoit yaratyapmizki, ularni o'zi birlashyapti. Masalan, suv molekulasini oladigan bo'lsak, H2O. Suv qayerdan paydo bo'ldi? Oldin faqat vodorod bo'lgan, kislorod bo'lgan. Xaotik harakat qilayotganda vodorod ham kislorod. Kislorod minus, vodorod plus. Atomlar. Ular bir-biriga yaqinlashganda bir-birini taniydi deb nima qilamiz? To'xtab qoladi. Plus bilan minus bir-birini tortadi. Molekulani hosil qiladi.
molekulalar bora-bora aytaylik boshqa molekulalar bilan xuddi shunday qilib birlashadi-da suv hosil bo'ldi. Suv hosil. O'zi-o'zi hech kim uni olayotgani yo'q. Lekin siz aytayotgan bu jarayonlar hozir aytayotganda og'zaki gapirayotgan paytda juda osondek tuyuladi, lekin yo'q bir jismni 2 ta, 3 ta, 10 ta jismlarni ichidan bir yangi yo'q bo'lgan jismni nanotexnologik uslubda yaratish juda katta bir jarayonni taklif talab qiladi. Endi bu sharoit yaratildi, yaratilsa shunga. Shu bilan birgalikda endi markazda deylik, mana qimmatbaho texnologiyalarga asoslangan asbob-uskunalar olib kelindi, u yerda ishlash imkoniyati yaratildi. Lekin u yerda ishlashni o'zi ham katta mablag' talab qiladi, to'g'rimi? Bu mablag'larni sizlar kim ta'minlab beradi? Masalan deylik, siz boshqa oliy ta'lim muassasalari yoki deylik xalqaro tashkilotlar bilan deb aytyapsiz. Shuningdek, mana innovatsion rivojlanish vazirligi bor. Bular bilan qanaqa hamkorliklar yo'lga qo'yiladi? Xuddi shuni bu qarorda, Vazirlar Mahkamasi qarorida aytilgan, men shunga xursandman. Biz innovatsion rivojlanish vazirligi bilan birga bizni markazni rivojlanishi uchun nima kerak bo'ladigan bo'lsa, birinchi o'rinda asbob-uskunalar, uni infrastrukturasi uchun nimalar kerak bo'ladi, hammasini yozib Vazirlar Mahkamasiga chiqarishimiz kerak. Demak, bunga pul ajratiladi. Bizga zarur bo'lgan narsalarni hammasini aytamiz, shu narsa bo'ladi birinchidan. Ikkinchidan, biz chet ellar bilan hozirgina aytdim, aloqamiz bor. Oldin ishlab kelganlar bor o'zlari bilan. Men o'zimni juda ko'p chet ellar aloqalarim bor, lekin ulardan foydalanayotganimiz yo'q. Endi nanotexnologiya sohasida Moskva davlat universiteti bor, Lomonosov nomidagi, Leningradda fizika texnika instituti bor. Ular bilan hammasi bilan biz bog'langanmiz. Ba'zi bir ishlarni birga qilyapmiz. Hozir Hindiston bilan ishni bajaryapmiz. Jamoatchilik asosida bo'lsa ham. Xuddi shunday qilib, albatta biz birinchi navbatda qarorda aytilgandek butun dunyodagi nanotexnologiyalarni rivojlanish tendensiyasini yaxshi o'rganishimiz kerak, tahlil qilishimiz kerak. Shularni qaysi biri bizning respublikamizga zarurroq? Shuni olib kelishimiz kerak birinchi navbatda. Bizning iqtisodimiz uchun, rivojlanayotgan mamlakatimiz iqtisodiyoti uchun nanotexnologiya sanoatini yaratishimiz kerak. Mana shu yo'lda biz ishlayapmiz. Bizning kadrlarni tayyorlashimiz ham xuddi shu yo'nalishda bo'lish kerak. Ishlayotgan ishlarimiz ham xuddi shu yo'nalishda bo'lish kerak. Masalan, hozir laboratoriyada quyosh yordamida suvni parchalab vodorod olinyapti. Bu toza vodorod. U vodorodni qayerda ishlatsak ham bo'ladi. U hech qanaqa katta pul sarf qilish kerak emas. Quyosh energiyasidan foydalanib bu ishni qilish mumkin. Hozir butun dunyoda vodorod energetikasi rivojlanib ketyapti. Chunki vodorodning yonishi bilan birinchidan ekologik jihatdan toza, ikkinchidan juda arzonga tushib ketadi. Shunga o'xshagan juda ko'p datchiklarni, real datchiklar qilish bilan gazni ozgina gaz chiqadigan bo'lsa ham nano datchiklar qilmoqchi bo'layapmizki, ular darrov sezadi. Qayerdan chiqyapti, qaysi yo'nalishda, qancha. Mana shu yo'nalishda ham olib borilyapti. Yana bitta yo'nalishimiz bor. Bu masalan elektrostansiyalarda, g'ish zavodlarida juda ko'pdan ko'p gaz yonadi. Shuni foydalanish koeffitsiyenti juda past. Asosan havoga uchib ketadi energiya. Mana shu issiqliklarni hammasini to'plab, issiqlikdan biz elektr toki olishimiz kerak, nano materiallar orqali. Shu yo'nalishda ish hozir olib borilyapti. Professor Abdurahmonov boshchiligida bu shunday tejash borki, hisoblaganda 1 trillion dollargacha olish mumkin, agar butun O'zbekistondagi chiqib ketayotgan gazni hammasini foydalanish koeffitsiyentini oshirsak, elektr energiya oladigan bo'lsak, juda katta narsa, lekin uni birdaniga trillion olib bo'lmas, lekin ma'lum bir miqdorda yilma-yil hamma yerda biz elektr energiyasi oladigan Hindiston bilan qilinadigan ish ham mana shu yo'nalish. Ana shu yo'nalish. Nanomaterialni topishimiz kerakki, ular effektiv ravishda issiqlikni elektr energiyasiga aylantirsin. Tushunarli. Komiljon aka, aytilgan ma'lumotlar uchun rahmat. Nanotexnologiyalar garchi biz uchun hozir begonadek tuyulsa-da, lekin aslida hayotimizga allaqachon kirib kelgan. Siz aytganingizdek, qishloq xo'jaligi sohasida yoki bo'lmasam o'sha o'simliklar genetikasida yoki bo'lmasam tibbiyotda, o'sha farmatsevtika sohasida
va tibbiyotni o'sha tashxis qo'yish tizimida nanotexnologiyalardan bugungi kunda yaxshi foydalanishayotganligini bilamiz dunyo miqyosida va mana siz aytyapsiz O'zbekistonda ham o'zimizda ham sanoatimizni har tomonlama rivojlantirishda yoki bo'lmasam deylik bizdagi o'sha energetika sohasida samarali foydalanishimizda kerak bo'ladigan yangiliklarni joriy etishda bu tashkil etilgan markaz juda katta bir tayanch nuqtasi bo'lib xizmat qiladi. Bu borada sizlarga bir fundamental olib borayotgan ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Suhbat uchun rahmat. Salomat bo'ling. Muhtaram teletomoshabinlar, bu studiya 24 ko'rsatuvi bo'ldi va biz sizga nanotexnologiyalar sohasida olib borilayotgan ishlar va nanotexnologiyalarni rivojlantirish markazi tashkil etilganligi va uning faoliyat xususiyatlari haqida ma'lumot berishga harakat qildik. Bunda bizga O'zbekiston Milliy universiteti qoshida tashkil etilgan nanotexnologiyalarni rivojlantirish markazi direktori O'zbekiston Fanlar akademiyasi akademigi Komiljon Mukimov yordam berdilar. Xayr, salomat bo'ling. Komiljon aka, yana bir bor.